toshbaqa guldan gulga qo'nib yurgan kapalakni ko'rib g'ash keldi. Shu bir kunlik umriga uchib qo'nishini qara. Kapalak toshbaqani ko'rib kuldi. 100 kunlik umriga sidralib yurishini qara. Bu oltinga teng fikrlari O'tkir Hoshimovning daftar hoshiyasidagi bitiklar asardan olingan. Aziz kitobxonlari, sizlarga ham mana shunday ma'naviy boylikka to'la bo'lgan asarni taklif qilaman. Ey farzand, shoirlik qilmoqchi bo'lsang, harakat qil. Toki so'zing oson va foydali bo'lsin. She'r aytgan kishi xalq uchun aytur va o'zi uchun aytmas, deyiladi Kaykovsning Qobusnoma asarida. Biz maktabimiz kutubxonasida shu kabi bebaho so'zlar bitilgan nodir asarlarni o'qimoqdamiz va sizlarni ham ma'naviyat maskanimizga chorlab qolamiz. Kattalarga, men juda chiroyli uy ko'rdim. Qizil g'ishtli, derazalari atirshoh bilan o'ralgan, tomlari havorang, juda ajoyib uy deb emas, men 100 ming franklik uy ko'rdim deyishning o'zi kifoya. Shunda ular hammasini tushunadi va naqadar ajoyib go'zallik, zo'r uy ekan deyishadi. Aziz tengdoshlarim, mana bu go'zal so'zlar Antuan de Saint-Exupéry'ning Kichkina shahzoda asaridan olingan. Siz ham mana bu qiziqarli va sarguzashtbop asarni o'qib ko'rishingizni istab qolaman. Kishining iymoni ahdiga vafo qilishidan bilinadi. Ezgulik qil, ammo uni minnat bilan yo'q qilma. Ushbu purmano so'zlar Hazrat Alisher Navoiyning Nazm uli Javohir nomli asarida o'z aksini topgan. Aziz kitobxonlar, sizlarga ham ushbu kitobni o'qishni tavsiya qilaman. Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabi kutubxonasida nafaqat kitobxonlik haftaligida, balki bo'sh vaqtlarini ham mazmunli o'tkazishadi. Kitob beminnat